Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Mana qizlarimiz uchun jaket to'qishni boshlaymiz. Men mana bunday ipdan foydalanib to'qiyman. Sizlar albatta o'zlaringning xohishlaringga ko'ra har qanday ipdan foydalanib to'qsalaring bo'ladi. Men ingichkaroq ipni tanladim. Xohlasalaring sal yo'g'onroq ipdan to'qsalaring ham bo'ladi. Faqat zanjirni soni kamroq olinadi. Mana hozir sizlarga tarkibini aytib o'taman. Bu ipimizning tarkibida hozir 25% mahirdan iborat, 75% esa akril. Mana ipimiz ingichkaroq. Bu 100 gramlik ipda 500 25 metr. Krючогimiz esa ipimizga nisbatan sal yo'g'onroq bo'ladi. Krючогimizning raqami 4. Xohlagan ipdan foydalanib to'qishlaring mumkin. Mana to'qishni boshlaymiz. Mana hozir men 229 ta zanjir to'qiyman. Bu jaket uchun to'qiladigan chokimizni bo'shroq to'qiymiz. Mana hozir 229 ta zanjir to'qib chiqamiz. Sizlar albatta o'zlaring o'lchamlaring bo'yicha to'qisizlar. Mana 229 ta zanjirlarni to'qidim. Endi birinchi qatorni to'qiymiz. Bu qatorimiz 2 ta nakidli ustunchalar bilan to'qiladi. Mana sizlarga hozir ko'rsataman. Krючогimizga 2 ta nakid ilib olamiz. Mana 2 marta ipimizni o'rab oldik. Endi mana bu yerda 3 ta zanjirni tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 2 ta nakidli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana shu 2 ta nakidli ustuncha deyiladi. 2 marta krючогimizga ipimizni o'rab olganimiz uchun mana shu 2 ta nakid deyiladi. Keyin esa ustunchamizni to'qib chiqaramiz mana. Keyingi ustunchamiz ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiladi. Mana bu boshidagi mana bu 3 ta zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Mana hammasi bo'lib hozir 3 ta ustunchalar bo'ldi. Yana 2 ta nakid ilib olamiz mana krючогimizga. Keyingi mana bu zanjirimiz ichidan ham 3 ta ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Bitta ustuncha, 2 ta nakid ilib olamiz. Ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiymiz. 2 ta nakid. 3-chi ustunchamiz ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiladi. Mana 3 ta ustuncha. Hammasi bo'lib, hozir mana bu yerda 6 ta ustunchalar bo'ldi. Endi mana bu yerda bitta petla to'qiymiz. Yana 2 ta nakid ilib olamiz. Keyingi mana bu zanjirimizni tashlab, keyingi zanjirimiz ichidan bitta ustuncha to'qiladi. Yana 2 ta nakid ilib olamiz. Yana keyingi zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Yana 2 ta nakid. Keyingi zanjirimizni tashlab, keyingi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni oxirgacha to'qimasdan qoldiramiz mana. Oxirgacha to'qimadim mana. Yana 2 ta nakid ilib olamiz. Keyingi zanjirimizni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan yana bitta ustunchamizni oxirgacha to'qimasdan qoldiramiz mana. Mana endi krючокda 3 ta petla bo'ldi. Mana shu 3 ta petlamizdan endi bitta petla to'qib chiqaramiz mana. Yana 2 ta nakid ilib olamiz.
keyingi zanjirimizni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan yana bitta ustunchamizni to'qiymiz. Ikkita nakidli ustunchamiz. Yana ikkita nakid. Keyingi zanjirimizni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan yana bitta ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Hozir mana bu yerda har bitta ustunchalarimiz orasidan bittadan zanjirni tashlab to'qib chiqdik. Endi mana bu joyda hozir yana bitta petli to'qiymiz. Ikkita nakid ilib olamiz. Keyingi zanjirimizni tashlab, endi yonidagi zanjirimiz ichidan 3ta mana shunday ustunchalar to'qib chiqariladi. Ikkita nakidli ustunchalar. Mana birinchisini to'qidik. İkinci üstünçamızını ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiymiz. İkkita nakid ilib olamiz. Üçüncü üstünçamız ham xuddi mana shu joydan to'qib chiqariladi. Mana bitta zanjirimiz ichidan 3ta üstünçalar to'qib olindi. Yana ikkita nakid. Endi mana bu yonidagi zanjirimiz ichidan ham 3ta üstünçalar to'qiladi. Bitta ustuncha, ikkita nakid ilib olamiz. Ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiymiz. Ikkita nakid. Uchinchi ustunchamiz ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiladi. Yana ikkita nakid ilib olamiz. Keyingi yonidagi mana bu zanjirimiz ichidan ham yana 3ta ustunchalarni to'qiymiz. Bitta ustuncha, ikkita nakid ilib olamiz. Ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. Yana ikkita nakid. Uchinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qib chiqaramiz mana. Mana bu yerda har bitta zanjirimiz ichidan 3tadan ustunchalarni to'qidik. Hammasi bo'lib mana o'rtada 9ta ustunchalar to'qib olindi. Endi mana bu joyda yana bitta zanjir, bitta petli to'qiymiz. Ikkita nakid ilib olamiz. Keyingi zanjirimizni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustuncha to'qiladi yana. Yana ikkita nakid ilib olamiz. Keyingi zanjirimizni tashlab, yana yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni to'qiymiz. Ikkita nakid. Yana keyingi zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan qoldiramiz mana. Yana ikkita nakid. Yonidagi zanjirni tashlab, keyingi zanjirimiz ichidan yana bitta ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan mana qoldiramiz. Mana kruchokda hozir 3ta petla uzr. Mana shu 3ta petlamizdan bitta petla to'qib chiqaramiz mana. Yana ikkita nakid ilib olamiz. Keyingi zanjirimizni tashlab, yana yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Yana ikkita nakid. O'rtadagi zanjirni tashlab, yana yonidagi zanjirdan bitta ustuncha to'qiladi. Mana bu joyimiz ham xuddi mana bu joy qay tarzda to'qilgan bo'lsa, xuddi mana shu tarzda to'qib olindi. Mana to'qib chiqdik. Mana bu har bitta ustunchalarimiz orasida ham yana bittadan zanjirlarni tashlab to'qib chiqdik. Mana bu joyda yana bitta zanjir to'qib olamiz, bitta petla. Ikkita nakid ilib olamiz kruchogimizga. Mana bu yonidagi zanjirni tashlab yana mana bu keyingi zanjirimiz ichidan yana 3ta ustunchalarni to'qiymiz. Bitta ustuncha, ikkita nakid ilib olamiz. Ikkinchi ustunchamiz ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiladi.
ikkita nakid ilib olamiz. Uchinchi ustunchamiz ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qib chiqaramiz. Mana bitta zanjirimiz ichidan 3 ta ustunchalarni to'qidik. Yana 2 ta nakid. Keyingi zanjirimiz ichidan ham xuddi mana shu tarzda 3 ta ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 2 ta nakid. İkinci üstünçamızı toqayımız. 2 ta nakid. Üçüncü üstünçamızı ham toqıp qoyamız. Yani 2 ta nakid ilib olamız. Keyingi mana bu zanjirimiz içidən ham 3 ta üstünçalarımızı toqayımız. Özür. Birinci üstünçamızı toqayımız. 2 ta nakid. İkinci üstünçamızı toqayımız. 2 ta nakid. Üçüncü üstünçamızı ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan toqib chiqaramiz. Mana bu yerda ham hammasi bo'lib 9 ta ustunchalar to'qib olindi. Har bitta mana bu zanjirimiz ichidan 3 tadan ustunchalarni to'qib chiqardik. Endi yana keyingi ustunchalarimiz xuddi mana bu ustunchalarimizni to'qiganimizdagidek to'qib chiqamiz. 9 ta o'rtadagi 9 ta ustunchalarni to'qiganimizdan keyin o'rtada bitta zanjir to'qiladi. Yana 2 ta nakid. Yana mana bu yerda bitta zanjirni tashlab, keyingi zanjirimiz ichidan bitta ustuncha to'qiladi. 2 ta nakid. Yana keyingi zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni to'qiymiz. 2 ta nakid. Yana o'rtadagi zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan qoldiramiz. Mana 2 ta nakid ilib olamiz. Yana keyingi zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bu ustunchamizni ham oxirigacha to'qimasdan qoldiramiz mana. Endi mana shu 3 ta zanjirimiz ichidan bitta zanjir to'qib qo'yamiz. Yana 2 ta nakid. Keyingi zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan bitta ustuncha to'qiladi. 2 ta nakid. Mana bu yerda ham bitta zanjirni tashlab, yonidagi zanjirimiz ichidan yana bitta ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Yana bitta petla to'qiladi. 2 ta nakid ilib olamiz. Endi mana bu yerda yana har bitta mana bu zanjirlarimiz ichidan 3 tadan ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 2 ta nakid ilib olganimizdan keyin mana bu o'rtadagi bitta petlani tashlab, yonidagi mana bu petlamiz, zanjirimiz ichidan 3 ta ustunchalar to'qib chiqaramiz mana. 2 ta nakid. Ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qiymiz. 2 ta nakid. Uchinchi ustunchamiz ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qib chiqaramiz mana. Yana 2 ta nakid ilib olamiz. Keyingi zanjirimiz ichidan ham 3 ta ustunchalar to'qiladi. İkinci üstünçamızı toqadık. Endi ise üçüncü üstünçamızı ham toqıp qoyamız. Keyingisidan ham 3 ta üstünçalar toqiladı mana. Bitta. 2 ta. 3 ta. Mana o'rtada yana 9 ta ustunchalar to'qib olindi. Har bitta mana bu zanjirimiz ichidan 3 tadan ustunchalar to'qidik. Yana bitta petla to'qiladi o'rtada, 2 ta nakid. Keyingi zanjirni tashlab, yana keyingisidan bitta ustuncha to'qiymiz. Yana 2 ta nakid ilib olamiz. Yana o'rtadagi zanjirni tashlab, keyingi zanjirimiz ichidan yana faqat bitta ustuncha to'qiladi.
Yana iki tane kit ile bağlamız. Yana keyingi petlerini taşlap. Yonudaki petlerimiz içinden bu üstünçamızın ahırı geçe tokunmasından kaldıramız. Yana iki tane kit. Ortadaki yana zancırını taşlap. Keyingi zancırımız içinden yana bu üstünçamızın ahırı geçe tokunmasından kaldıramız. Mana yanda üçte petlerimiz içinden bitti bitti tokup çıkaramız. Yana iki tane kit ile bağlamız. Keyingi zancırını taşlap. Yonudaki zancırımız içinden bitta sütunça tokladı. Yana iki tane kit. Keyingi mana bu zancirini taşlap yonidagi zancirimiz ichidan yana bitta sütunça tokladı. Mana endi mana bu yerda yana bitta petla tokib qo'yamiz ortada. Mana bu qatorning to'qilishi sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana shu tarzda qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Keyin esa qatorning oxirini to'qilishini sizlarga ko'rsataman. Mana qatorimiz oxirigacha to'qib chiqdim. Mana oxirida mana bu yerda ham mana bu har bitta ustunchalarimiz orasidan bittadan zanjirlarni tashlab to'qidim bu ustunchalarni. Keyin esa mana bu yerda hozir bitta petla to'qidim o'rtada. Endi mana bu yerda hozir mana bu oxirida 3 ta zanjirimiz qolgan. Mana bu o'rtada hozir bitta petlani to'qiganimizdan keyin 2 ta nakid ilib olamiz. Keyingi mana bu o'rtadagi zanjirni tashlab, yonidagi mana bu zanjirimiz ichidan 3 ta ustunchalarni to'qiymiz. Mana bitta. İkita üstünce, iki tane ki deli bolamız. Üçüncü üstünçemizin ham, muhtemelen şu zancırımız içinden dokuyumuz. Mana. Şimdi, mana bu, ahırki mana bu zancırımız içinden fakat iki tane üstünçeler dokuladı. İki tane ki deli bolamız. Birinci üstünçemizin dokuyumuz. Yani iki tane ki ve ahırki ustunchamizni ham xuddi mana shu zanjirimiz ichidan to'qib qo'yamiz mana. Oxirida faqat mana 5 ta ustunchalar to'qiladi mana bu yerda. Mana bu qatorimiz mana shu tarzda to'qib olinadi. Mana endi keyingi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta petle tokuladı. Tokumamızın aylantıramız. Şimdi bu katarımız fakat nakitsiz üstünçeler bilan tokup olamadı. Birinci üstünçemiz içiden hazır. Birinci üstünçemiz üstüden bitti. Nakitsiz üstünçe bilan tokuyumuz. Şimdi fakat mana bu mana hazır kurup durup size yakala kursatamam. Biz bu ustunchamizni to'qishda hozir mana bu petlamizning mana bu faqat mana bu bitta tomonini ilib to'qib ketamiz bu ustunchalarimizni. Mana bu ikkita mana bu nima desa bo'ladi hozir. Kruchogimizni biz mana bu tarzda kirgizdirib ustunchamizni to'qimaymiz. Faqat mana bitta devorchasini ilib, keyin esa mana nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Mana bu yerda ham hozir mana bu ikkita devorchasini ilib to'qib ketmaymiz. Faqat mana bu yonimizdagi mana bu birinchi devorchamiz ichiga kruchogimizni kirgizib nakitsiz ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Yana faqat mana bu bitta devorchasini ilib olamiz mana kruchogimiz bilan. Keyin esa bitta nakitsiz ustuncha to'qib qo'yamiz. Keyingi mana bu petlamizning ham birinchi devorchasi ichiga kruchogimizni kirgizib bitta ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Ko'rib turibsizlar, hozir mana bu petlamizning ikkita devorchasi bor. Biz faqat mana bu bitta devorchasini
ichiga, devorchasini ichidan kuchugimizni kirgizib, bu ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingi petlamizning ham mana bu birinchi devorchasi ichidan bitta ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingi petlamizni ham mana faqat mana bu bitta devorchasini ilib olib to'qiymiz. Bu qatorimiz faqat nakitsiz ustunchalar bilan to'qiladi. Faqat bitta devorchasini ilib to'qib chiqamiz har bitta ustunchalarimiz. Mana old tomondan esa mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi keyin. Mana qatorimiz oxirigacha mana shunday ustunchalarni to'qib chiqamiz. Qatorimiz oxirigacha mana to'qidim, oxirgi ustunchamizni ham mana to'qib qo'yamiz. Endi keyingi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiladi. To'qimamizni aylantirib. Endi bu qatorimiz ham xuddi mana bu birinchi qatordagidek to'qiladi. 2 ta nakitli ustunchalar bilan. Mana bu zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Mana 2 ta nakit ilib olamiz. Xuddi mana shu zanjirimiz tagidan 2-chi ustunchamizni to'qiymiz. 2 ta nakit. Bu tomonda shu zanjirimiz ustunchamiz ustidan 3-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana 3 ta ustunchalar to'qib olindi. Endi yana 2 ta nakit. Keyingi mana bu ustunchamiz ustidan yana 3 ta ustunchalar to'qiladi. 2 ta nakitli ustunchalar. 1 ta 2 ta, 2 ta nakit ilib olamiz. 3-chi ustunchamiz ham xuddi mana shu ustunchamiz ustidan to'qiladi. Mana xuddi birinchi qatordagidek mana to'qib chiqdik. Mana bu birinchi qatorimizda ham 6 ta ustunchalar to'qilgandi. Mana bu yerda ham 6 ta ustunchalarni to'qidik. Endi mana shu 6 ta ustunchadan keyin o'rtada 1 ta zanjir to'qiladim. 2 ta nakit ilib olamiz. Endi mana bu yerda o'rtada 1 ta mana bu ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan 1 ta ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Yana 2 ta nakit ilib olamiz. Yana mana bu keyingi ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan faqat 1 ta ustuncha to'qiladi mana. Yana 2 ta nakit. O'rtadagi ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan bu ustunchamizni oxirgacha to'qimasdan qoldiramiz mana. 2 ta nakit. O'rtadagi ustunchani tashlab, yana yonidagi ustunchamiz ustidan 1 ta ustunchamizni oxirgacha mana to'qimaymiz. Mana endi 3 ta petladan 1 ta petla to'qib chiqaramiz mana. E'tibor beringlar, har bir qatorni to'qishda mana bu ustunchalarimiz ustun bo'lishi kerak, to'g'ri kelish kerak bir-biriga mana. Mana bu o'rtadagi mana bu uchburchak shakldagi mana bu ustunchamiz, mana bu keyingi ustunchamiz ham xuddi mana shu ustunchamiz ustida bo'lishi kerak. Mana bu uchburchak ustunchalarimiz ustida mana bu keyingi uchburchak ustunchalarimizni to'qidik. Endi yana 2 ta nakit. O'rtadagi mana bu ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan yana 1 ta ustuncha to'qiladi. Yana 2 ta nakit. Keyingi ustunchamizni tashlab, yana yonidagi ustunchamiz ustidan faqat 1 ta ustuncha to'qiladi mana. Mana ko'rib turibsizlar mana. Mana bu uchburchakli ustunchalarimiz ustidan mana bu uchburchakli ustunchamizni to'qidik. 1 ta petli adashsalaring ham bu chokimiz qiyshayib ketishi mumkin. Shuning uchun har qatorni to'qishda e'tibor berib to'qinglar. Mana endi mana bu yerda yana o'rtada 1 ta petla to'qiymiz. 2 ta nakit ilib olamiz. Keyingi ustunchamizni tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan yana 3 ta ustunchalar to'qiladi. 1 ta 2 ta 3-chi ustunchamizni ham xuddi mana shu joydan to'qib chiqaramiz mana. 3 ta.
Yana 2 tane nakit. Keyingi ustunchamiz ustidan ham 3 ta ustunchalarni to'qiymiz. Bitta. 2 ta. 3 ta mana. Endi keyingi yonidagi mana bu ustunchamiz ustidan ham 3 ta ustunchalar to'qiladi. Bitta ustuncha. 2 ta ustuncha. Ta ustuncha mana bu qatorimizda ham mana o'rtada 9 ta ustunchalar to'qib olindi mana xuddi birinchi qatordagidek. Endi yana mana bu yerda bitta petla to'qiymiz o'rtada. Keyingi ustunchamizni tashlab yonidagi ustunchamiz ustidan faqat bitta ustuncha to'qiladi. Yana 2 ta nakit ilib olamiz. Keyingi ustunchamizni tashlab yana yonidagi ustunchamiz ustidan faqat bitta ustunchani to'qiymiz. 2 ta nakit ilib olamiz. Keyingi ustunchamizni tashlab yana yonidagi ustunchamizni bu ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan mana qoldiramiz. Yana 2 ta nakit, o'rtada bitta ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ham oxirigacha to'qilmaydi mana. Oxirigacha to'qimadim. Endi mana shu 3 ta petlamiz ichidan bitta petla to'qib chiqaramiz. Yana 2 ta nakit, keyingi ustunchamizni tashlab, yana yonidagi ustunchamizdan faqat ustuncha to'qiladi. Yana 2 ta nakit ilib olamiz. Keyingi ustunchamizni tashlab, yana yonidagi ustunchamiz ustidan faqat bitta ustuncha to'qiladi. O'rtada yana bitta zanjir. Keyin esa yana xuddi mana shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. O'rtada bitta zanjirni ustunchani tashlab, keyingi 3 ta ustunchalarimizning har birining ustidan mana bunday 3 tadan ustunchalar bilan to'qib chiqaramiz. Mana qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qiladi. Hali aytib o'tganimdek, dagidek e'tibor berib to'qinglar har bir qatorini. Qator oxiriga yetib keldik. Mana bu ustunchalarimizni to'qib chiqdim. Endi oxirida mana bu yerda bitta petla to'qiladi, 2 ta nakit. Keyingi mana bu ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamizdan ustunchamiz ustidan 3 ta ustunchalarni to'qiymiz. 2 ta 3 ta mana. Va oxirgi mana bu ustunchamiz ustidan faqat 2 ta ustunchalar to'qiladi. Mana. 5 ta ustunchalar to'qib olindi hammasi bo'lib. Mana birinchi qatorimizda ham oxirida 5 ta ustunchalar. Qatorimiz boshida esa har doim 6 ta ustunchalar to'qiladi. Mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qilgan zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Mana qatorimiz boshida 6 ta ustunchalar, keyin esa mana bu ustunchalar bilan to'qiymiz. Qatorimiz oxirida esa faqat 5 ta ustunchalar to'qiladi. Endi keyingi qatorimiz ham xuddi ikkinchi qatordagidek to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantiramiz va yana mana bu petlamizning old devorchasi tomonidan nakitsiz ustunchalar bilan bu qatorimizni oxirigacha to'qib chiqamiz mana. Faqat bitta devorchasi ichidan ko'chogimizni kirgizib nakitsiz ustunchalar to'qiladi. Har doim to'qmamizning orqa tomonidan mana shunday nakitsiz ustunchalar bilan to'qiymiz. To'qmamizning old tomonidan esa 2 ta nakitli ustunchalar bilan to'qiladi. Mana bu qatorlarning to'qilishi sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana bir xil tarzda to'qib ketiladi. O'zimiz uchun kerakli uzunlikda to'qib chiqamiz. Mana yana bir bor eslatib o'taman. Mana bu ustunchalarimiz bir-biriga to'g'ri kelishi kerak har qatorda. Shunga e'tibor berasizlar. Mana bu uch burchak shaklda to'qilgan ustunchalarimiz ustidan mana shu uch burchak shakldagi mana bu ustunchalarimiz to'g'ri kelishi kerak bo'ladi. Mana bo'yiga 36 sm to'qidim.
Agar sizlar uzunroq bo'lishni xohlasalaring, yana bir necha qator to'qishlaring mumkin bo'ladi. Menga esa bu uzunlik o'lchovi yetarli. Endi yana bir qator mana shu chok bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Faqat biz bu qatorda mana bu qo'ltiq o'yindisidan bittadan ustunchalarni qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Ikkita joyda bitta ustuncha qo'shib ketamiz. Hozir mana shu qatorda sizlarga ko'rsataman. Mana hozir qo'ltiq o'yindisini mana bu joyda chiqarib ketaman. Mana bu o'rtadagi mana bitta, ikkita, mana uchinchisida mana bu to'qqiztalik ustunchalarimiz orasidan yana bitta ustuncha qo'shib olaman. Shunda ustunchalarimiz soni 10 ta bo'ladi. Mana shu joygacha hozir biz har doimgidek to'qib borishimiz kerak bo'ladi. To'qimamizning old tomoni bu. Ikkita nakidli ustunchalar bilan to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Ikkita nakidli bo'lamiz. Endi xuddi mana shu zanjirimiz tagidan yana ikkita ustunchalar to'qiladi. Oldingi qatorni qay tarzda to'qigan bo'lsak, mana shu tarzda yana to'qishni davom ettiramiz. Mana 3 ta ustunchalar to'qib olindi. Keyingi ustunchamiz ustidan ham 3 ta ustunchalar. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Hammasi bo'lib qator boshida 6 ta ustunchalar to'qildi. O'rtada bitta zanjir, 2 ta nakidli bo'lamiz. Yana bitta ustunchani tashlab keyingi ustunchamiz ustidan faqat 1 ta ustuncha to'qiladi. Yana o'rtadagi ustunchani tashlab yonidagi ustunchamiz ustidan yana faqat 1 ta ustuncha to'qiymiz. 2 ta nakid. Yana mana bu yerda bitta ustunchani tashlab yonidagi ustunchamizdan ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan qoldiramiz. Mana 2 ta nakid. O'rtada yana bitta ustunchani tashlab yonidagi ustunchamizdan yana bitta ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan qoldiramiz. Mana 3 ta petlamizdan bitta petlani tortib chiqaramiz. Mana yana 2 ta nakid. O'rtada bitta ustunchani tashlab keyingi ustunchamizdan bitta ustuncha, 2 ta nakid. O'rtada yana bitta ustunchani tashlab keyingi ustunchamizdan yana bitta ustuncha. O'rtada bitta petla to'qiladi. Yana e'tibor beramiz, mana bu 3 burchak shaklidagi ustunchalarimiz ustidan mana xuddi mana shu tarzda 3 burchak shaklidagi ustunchamizni to'qidik. Endi yana o'rtada 9 ta ustunchalar to'qiladi. O'rtada bitta ustunchani tashlab keyingi ustunchamizdan 3 ta ustunchalarni to'qiymiz. Ikkinchi ustuncha, uchinchi ustuncha. Keyingi 2 ta ustunchalarimizdan ham 3 tadan ustunchalar bilan to'qiymiz. 1 ta 9 talik ustunchalar, 2 ta 9 talik ustunchalar. Endi mana bu 3-da mana bu yerda biz hozir 1 ta ustunchani qo'shib ketamiz. Bu qo'ltiq o'yindisi bo'ladi. Mana shu joyda mana bu ustunchalarni to'qiganimizdan keyin o'rtaga bitta petla to'qiladi. Bitta ustunchani tashlab keyingi ustunchamiz ustidan 3 ta ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 2 ta, 3 ta. Endi mana bu o'rtadagi petlamiz, ustunchamiz ustidan 4 ta ustunchalarni to'qiymiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Mana o'rtada 1 ta ustunchani qo'shib oldik. 4 ta ustunchalar to'qildi. Endi keyingi ustunchamiz ustidan yana faqat 3 ta ustunchalar to'qiladi. 1 ta, 2 ta.
2 ta 3 ta mana hammasi bo'lib, endi mana bu joyda qo'ltiq o'yindisi tomonida 10 ta ustunchalar to'qib olindi. Qolgan joyda esa 9 tadan mana bitta ustunchani qo'shib oldik. Bu birinchi qo'ltiq o'yindisi hisoblanadi. Endi yana to'qishni davom ettiramiz har doimgidagidek. Keyin esa bu tomondan ham mana bu 3-chi mana 1 2 3 3-chi mana bu 9 talik ustunchalarimiz o'rtasida yana bitta ustuncha qo'shib olinadi. Bu ikkinchi qo'ltiq o'yinchisi tomonida. Mana ikkinchi qo'ltiq o'yinchisigacha to'qib keldim. Mana bu birinchi ustunchamiz ustidan hozir mana 3 ta ustunchalarni to'qidim. Endi o'rtadagi mana bu ustunchamiz ustidan 4 ta ustunchalar to'qiladi. 1 ta 2 ta 3 ta 4 ta mana o'rtada bitta ustunchani qo'shib oldik. Endi keyingi ustunchamiz ustidan yana 3 ta ustunchalar to'qiladi. 1 ta 3-ta o'rtada bitta zanjir to'qiladi. Mana bitta ustunchani mana bu ikkinchi qo'ltiq o'yindisidan ham qo'shib oldik. Endi qatorimiz oxirigacha yana to'qishni davom ettiramiz. To'qimamizning orqa tomoni har doimgidek nakitsiz ustunchalar bilan to'qiladi. Mana azizlar, bugungi videomiz ham nihoyasiga yetdi. Keyingi videoda yana biz to'qishni davom ettiramiz. Xayr, ko'rishguncha.